Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, akalar, biz video syomkalarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, ya'ni o'zimni xonadonimni olib boryapman. Akalar, bugungi xudo xolasa 3 ta sovliq, bitta yaxshi qarasham qo'chqorimiz bor. Akalar, qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa akalar, mana sovlig'imiz bilan narigi qora sovliq 4 tishdan. Ikkalasini 4 tishdan mana shu qo'chqor bilan yuribdi. Endi hali qochdimi, qochmani bilgani yo'qman bu. Bir haftadan shu bilan yuribdi. Xo'sh, ikkalasini bo'yi 80 plus, garantiya 80 plus. Mana shu ikkala kashtanda. Toza 4 tishdan, 4 tishga yangi o'tgan. Mana qo'chqorimiz hali qo'zi 12-13 oylik, bo'yi 85 plus. Mana ko'rishlaring mumkin oq yuzdan. Oq yuzdan mana akalar. Dumba razrezlarim tikka, xudo xolasa, bunaqa osilgan, tosilgan emas mana. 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 Xo'sh, mana bu sovlig'imiz. Bu ham 80 plus, garantiya 80 plus. Xotirjam ko'rib olasizlar. O'lchab beringlar deydiganlarga o'lchab tashlab beramiz. Qo'zi hali bu ham. Qochgan qochmaganligi noma'lum. Mana yeb ichini ko'rib turibsizlar. Xo'sh, akalar, mana shu ikkala kashtanni olaman deganlarga jupini 9 million 500 ming so'mga dastavka qilib beramiz. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasiz akalar. Bo'ylarni o'lchab beraman deganlar o'lchab tashlab beramiz. Toza kashtan ikkalasi ham. Mana junni o'zi tulayapti mana. Mana qo'yamiz mana. Ikkalasi mana tikka dumba. Osilgan dumba emas. Xo'sh, mana qo'chqorimizni so'raganlarga qo'chqorimiz 8 million so'm dastavka qilib beramiz. Sovlig'imiz sariq sovliq so'raganlarga sariq sovliq 8 million 500 ming so'mga dastavka qilib beramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Mana sovliq ham dumbasi. Juda katta ham emas, osilgan dumba emas, hech qanaqa. Mana yuzi ham quloqni uchi oq. Mana telefonni yana qanaqa ko'rinadi bilmadim, tumshuq garbonosi kelgan. Sovliqni o'zi 8,5 million so'm. Mana. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha video qilishga harakat qildim. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. Ketkazgan vaqtlarni rozi bo'lasizlar. Akalar mana. Qo'chqorimiz o'taylikda. Xudo xohlasa. O'rtakilar xudo xohlasa. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar.